Real Madrid oilasi tayyormisiz? Unda biz boshladik. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid jamoasiga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlar bilan Real Madrid yangiliklari kanali biz esa o'z dasturlarimizni davom ettiramiz. Hurmatli Real Madrid muxlislari, ushbu roligimizga Madrid jamoasi uchun 1000 like yig'ishimiz kerak va bu bizni qo'limizdan keladi albatta. Demak, jamoamiz uchun bitta like bosib qo'ygan bo'lsangiz, unda biz navbatni ko'p cho'zmagan holda yangiliklarga beramiz. La Liga Real Clasico'ga yaxshi kayfiyatda boradi. Madridliklar safarda Getafe ustidan minimal hisobda g'alaba qozondi. Madridning Real klubi Ispaniya chempionatining 8-chi turi doirasida Getafe ustidan minimal hisobda g'alaba qozondi. Yagona gol muallifi himoyachi Eder Militao bo'ldi. U uchrashuvning 34-chi daqiqasida gol urdi. Assistni yarim himoyachi Luka Modrić amalga oshirdi. Xorvat 2003-2004-yilgi mavsumdan buyon La Ligada 52 ta golli uzatmaga erishgan Real Madridning 6-chi futbolchisi bo'ldi. Real bu mavsumda ilk bor quruq o'yin o'tkazdi. Real Madrid bu mavsumda ilk bor La Ligada o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Bu voqea La Liga 8-chi turi doirasida Getafe'ga qarshi safar uchrashuvida yuz berdi. O'yin davomida darvozani ukrainalik Andrey Lunin qo'riqladi. U jarohatini davolayotgan Thibaut Courtois o'rniga uchrashuvda ishtirok etdi. Qayd etish joizki, Lunin uchun bu Real safidagi ilk rasmiy quruq o'yin bo'ldi. Real La Ligada 31 yillik eng yaxshi natijasini ko'rsatdi. Real klubi Ispaniya chempionatida peshqadamlik qilmoqda. Carlo Ancelotti shogirdlari La Liga doirasidagi 8-ta turda 7-ta g'alaba va 1-ta durangga erishib, mag'lubiyatsiz seriyasini davom ettirmoqda. Opta statistik portali xabariga ko'ra, klub 1991-92-yilgi mavsumdan buyon 8-ta turdan keyingi eng yaxshi natijasini ko'rsatmoqda. So'nggi marta aynan o'sha mavsum klub 8-ta turda 7-ta g'alaba va 1-ta durangga erishgandi. Ma'lumot uchun, La Liga navbatdagi turda Real 16 oktyabr yakshanba kuni o'z maydonida Barselonani qabul qiladi. Carvajal Barselonaga bosim o'tkazish uchun ham Getafe'ni yutishimiz shart edi. Real himoyachisi Carvajal La Liga doirasidagi Getafe'ga qarshi o'yindan keyin fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bugungi o'yindagi maqsadimiz g'alaba qozonib, turnir jadvalida Barselonaning uzoqlashib ketmasligini ta'minlash edi. Ularga bosim o'tkazish uchun ham g'alaba shart edi. Bugun g'alaba uchun bitta gol ham yetarli bo'ldi. Shu bilan birga, to'p o'tkazib yubormaganimiz ham yaxshi natija deya Carvajalning so'zlarini keltirmoqda Mundo Deportivo. Ma'lumot uchun, Real turnir jadvalida 22 ochko bilan 1-chi o'ringa ko'tarildi. 19 ochkoga ega Barselona o'z o'yinini bugun 9 oktyabr kuni soat 23:59 da Seltaga qarshi o'tkazadi. Navbatdagi turda bu jamoalar o'zaro to'qnash kelishadi. El Clasico 16 oktyabrga belgilangan. Agarda omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda kommentariyada ko'rsatilgan silka orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Kanalimizning doimiy homiysi Adin Expert Bookmaker kompaniyasi sizga 100 dollargacha bonuslarni taqdim etadi. Real Ancelotti'ga o'rinbosar topdi. Klub 2024-yilda yangi murabbiyni tayinlash rejasini tuzgan. Real klubi prezidenti Florentino Perez jamoa bosh murabbiyi Carlo Ancelotti'dan keyin Madrid klubini qaysi murabbiy boshqarishi masalasida bir qarorga kelgan deya yozmoqda El Nacional. Manbaga ko'ra, Qirollik klubi rahbariyati 2023-2024-yilgi mavsumdan keyin jamoani tark etishni rejalashtirayotgan Carlo Ancelotti o'rniga Bayerda ish boshlagan Xabi Alonsoni taklif etmoqchi. Perez ispaniyalik ushbu mutaxassisni Real Sociedadning yoshlar jamoasidagi faoliyatidan buyon kuzatib kelmoqda va hozirda aynan uni Ancelottining o'rinbosari sifatida ko'rmoqda. Xabi Alonso ushbu haftada Bayerda ish boshlagan va kuni kecha uning yangi jamoasi ispaniyalik murabbiy qo'lostidagi debyutida Schalke ustidan yirik hisobda g'alaba qozondi. Qayd etilishicha, Madrid klubi 2024-yilda Manchester City forvardi Erling Holland va Palmeiras hujumchisi
Endrikni ham transfer qilishni reja qilgan avvalroq 63 yoshli Carlo Ancelotti yaqin yillarda murabbiylik faoliyatini Madrid klubida yakunlamoqchi ekani haqida gapirgandi. Bayerda yangi ish boshlagan Xabi Alonso sizningcha Real Madridda ishlab keta oladimi? Ushbu sobiq futbolchimizni Real Madridda murabbiy bo'lishiga qanday qaraysiz? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur. Bizdan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.